Salom do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Xullas, bugun harakat qilamiz mana bu piddaraz o'yinlarni o'yinlarda yutishga. Qizil to'lib, ondan nima qizil. Do'stlar, bilasizlar, bu o'yinlarda risk qilib o'ynamasa yutuqqa erishish juda qiyin, juda qiyin. Shu uchun men yutuqqa asoslanib o'ynayman. Xullas, bugun kupon qilgandim, kuponimiz o'xshadi. Kimga kuponlar kerak bo'lsa, bemalol Karol Bookmaker kanalidan meni topishingiz va menga murojaat qilishingiz mumkin. Men kuponlar yasab beraman. To'g'ri, bu kuponlar har doim ham o'xshamaydi, lekin bir o'xshab qolsa pizdes bo'ladi. Shu uchun albatta menga yozishingizni so'rab qolardim. Kuponlar kerak bo'lsa. Oralaringizda kuponga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol yozsangizlar bo'ladi. O'zimiz hal qilib beramiz. Mana shu yerda nimanidir hidi kelyapti-da. Nimanidir hidi kelyapti. Ikki koeffitsient tushdida. 4608 yo'q, bitta 10 yoki 20 o'z berib yuborish kerak. Otish kerak bu o'zi bitta 10 yoki 20. 50 ko'rinyapti ba'zi joylardan. Bizni bilasizlar, orqaga qaytish yo'q. Shu tufayli tikaveramiz to bir nima bermagungacha. Do'stlar, va har doimgidek men sizlarga strategiya tayyorlayapman. Yaqinda bir strategiyamiz amalga oshib qolishi kerak va buning ustida biz ish olib boryapmiz. Agar strategiyamiz o'xshasa 100 milliongacha ko'tarsa bo'ladi u strategiyada. Do'stlar, bizni yana bir marta aytaman sizlarga, bizni strategiyalarimiz 100%lik emas, 100%lik strategiyalar hech qayerda yo'q. Lekin harakat qilyapmiz sizlar uchun. 100%lik strategiya bo'lmasa-da, harakat qilyapmiz strategiya ishlab chiqishga. Shunga yarasha aktiv qilasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa aktiv ham zo'r bo'lyapti. Ko'ryapmiz, Telegramlarda ham aktiv ko'rsatyapsizlar. Sizlarni ham bir rag'batlantiramiz, xudo xolasa. Do'stlar, keyin yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bizni Karol 3.8 promo kodidan ro'yxatdan o'tganlar uchun ajoyib bonuslar berilmoqda. Karol 3.8 promo kodi orqali siz 500 dollargacha bonus olishingiz va eng muhimi 12% cashback olishingiz mumkin. Mabodo pulingiz tugab qolsa, bizdan cashback olishingiz mumkin do'stlar. Bularning hammasi Karol Bookmaker kanalida bo'lib o'tmoqda. Bemalol faqat bizda. 12 koeffitsient tushdi o'rtada. 50 ming. 35 ming ekan bu. 38, ha, 35 ga beramiz-da.